Qo'sh xotinlikda ayblanmasligim uchun ikkinchi xotinimni boshqa uyda yashatsam bo'ldimi? Bir tom ostida emas, bu yerda eng katta urg'u umumiy daromadga qaratiladi. Masalan, er daromadini bo'linishiga. Amaliyotda shunday holat bo'lgan, ya'ni yillar o'tib ketgan bo'lsa ham, mana shu erkak uni ham to'yini o'tkazib bergan bo'lishi mumkin, nimadirlar qilgan bo'lishi mumkin. Isbotlansa, javobgarlikka tortiladi. Endi to'g'ri, isbotlanish har doim ham imkon bo'lavermaydi. Asosiy urg'u erkakki daromadi hisobidan. Bu holatda ham javobgarlikka tortilishingiz mumkin. Endi buni tushuntiraman. Birinchidan, Jinoyat kodeksi 126-moddasiga asosan bu jinoyatda javobgar bo'lib hisoblanish uchun asosiy urg'u bitta ro'zg'or yuritilishga qaratiladi. Agar siz ikkinchi ayolingizni boshqa uyda yashattirib turib ham, ya'ni bir tom ostida bo'lmagan holatda ham, agar sizni umumiy daromadingiz hisobidan uni ta'minlaganligingiz isbotlansa, ya'ni masalan bizda surishtiruv organlari bor, tergov organlari bor. Bu organlar ham o'zini vazifasidan kelib chiqib, o'zini faoliyatini olib boradi. Agar shu tergov jarayonida masalan siz o'zingizdan arz tushdi, mana turmush o'rtog'im ikkinchi ayoli bor, uni qo'shib xotinlikda ayblash deydi, javobgarlik belgilashni so'rayman deb masalan ayolingizdan ariza tushdi, surishtiruv organlari, tergov organlari albatta buni surishtirib ko'radi va uning natijasida sizni umumiy daromadingizdan unisi ham, bunisi ham boqilganligi isbotlansa, demak siz javobgarlikka tortilasiz.